assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz har qanday bekaning oshxona javonida topish mumkin bo'lgan iste'mol sodasi faqatgina pishiriqlar uchun emas balki ayollar salomatligi uchun ham ko'p foyda ekanligini bilarmidingiz bugun biz siz bilan bu haqda ma'lumotlarga ega bo'lamiz bilasizmi iste'mol sodasi bakteriyalarni o'ldirish xususiyatiga ega mana shu bakteriyalar sababli ayollarda jinsiy a'zoda qichishlar paydo bo'lishi mumkin nafaqat bakteriyalarni o'ldirishda balki ayollardagi malochnitsa kasalligini ham biz iste'mol sodasi orqali davolaymiz shu bilan birgalikda jinsiy a'zolardagi jinsiy jinsiolardagi sassiq ajralmalar ya'ni hidli ajralmalar noxush hid kelishini ham oldini oladi buning uchun 1 litr qaynagan suvga 1 osh qoshiqda ya'ni katta qoshiqda iste'mol soda solasiz va 3-4 tomchi yod solib aralashtirasiz qaynagan suv bo'lishi kerak lekin buni qaynoq holatda ishlatmaysiz birozgina alagandan keyingina jinsi yo'llarga yuborish yoki yuvish orqali siz kasallikdan xalos bo'lasiz aynan mana shu aralashma yordamida siz og'izdagi bakteriyalarni ham o'ldirishingiz va og'izdagi noxush hidlardan ham xalos bo'lishingiz mumkin iste'mol sodasi nafaqat ayollardagi jinsiy yo'llardagi kasalliklarni davolaydi balki chiroyiga chiroy ham qo'shadi misol uchun siz iste'mol sodasi orqali haftada faqat bir marotaba yuvib turadigan bo'lsangiz sochingizga yanada jilo kirgizadi va uni mustahkamlaydi keyingi yuzingiz mayin va yumshoq bo'lishini istasangiz iste'mol sodasidan tayyorlangan skrabdan foydalaning buning uchun 1 stakan qaynagan suvga 1 choy qoshiqda iste'mol sodasi solasiz va bu skrabni yuz terisiga surtib 3-5 daqiqa davomida yuzingizni yengilgina uqalaysiz va so'ngra uni yuvib tashlaysiz endi buni yomon taraflarini ham aytib o'tadigan bo'lsak juda ko'pchilik iste'mol sodasi orqali ozishingiz mumkin deydi lekin ishtahani bo'g'ish va yog' parchalanishi yomonlashtirish uchun oshqozon kislotasi miqdorini iste'mol sodasi yordamida o'zgartirishga urinish bu salomatlik uchun juda xavfli hisoblanadi yodingizda bo'lsin uni davomli ravishda ko'p miqdorda iste'mol qilish hazm tizimi shilliq pardasiga shikast yetkazadi Istimol sodasi tozalovchi bo'lganligi uchun ham oshqozoningizda yara paydo qilishi mumkin har qanday davo usullarini ham o'z me'yorlari bor shuni unutmang